Assalomu alaykum, Saroy bozorining qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'shiqvozlar, qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga chorshanba, 5 noyabr. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur optumchilar qishlog'i Saroy qishlog'idan Abdubanna do'stimizni qo'y fermasiga kelganmiz. Bu yerda 100 dan oshiq qo'chqorlar kelgan ekan. Bularni bor ma'lumotini Abdubanna do'stimizdan olib berishga harakat qilamiz. Biz videolarimizni boshladik. Abdubanna aka, oldingizmi? Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Qo'ylarda aka zo'rlar keldi. Narxlari ham har doimgidek ko'rsam bo'ladi. Bugun narxlarni bomba qilib berasiz. Bugun narxni ham bomba qilamiz, iloji bo'lsa va taroziga ham qo'yib olishadi qo'ylar. Mana obunachilar taroziga ham qo'yib beraman deyishyapti. Bularni ma'lumotlarini bir qator berib o'tamiz, Abdubanna. Ha, xudo xolasa aka, kecha kuni keldi bu qo'ylar. Aka, Kechki 5ga. Akalar kecha kuni kelibdi bular. Yeb ichishini, sog'lig'ini, muammosi yo'q endi qolsa. Ko'r dorilarni qildirib qo'ydik aka bularni. Ha, akalar ko'z dori vaksinalar bo'lgan ekan. Olib borib boqishsa bo'ldi aka bular. Yeb ichishlariga garantiyasini beramiz deyishyapti. Bular necha kun sinaldi? Aka bular bir kun sinaldi, lekin o'z joyidan yemini yeb turgan qo'ylar. Mana akalar joyida ham yemini yeb turgan. Bir kun uylarda sinab, sinovdan o'tkazishibdi. Bular yosh oyligi necha oylik, Abdubanna? Aka oldi eshak aka buni. Oldi eshak. Keti ham bir 2-3 o'tar aka. Akalar past ham 12-13 oylik qo'chqor ekan. Bo'ylari nechi, Abdubanna? Aka bo'ylar oldi 85, 80, 80 plyusga olib keldik. Ha, akalar 80 plyusga olishaverasizlar, yosh oyligi oldi ikki tish, past ham 12-13 oylik ekan. O'zgamni badanini yashab ko'ring, xolis bu tasdiq. Mana akalar badani ham bayova yemini yeb turgan qo'chqor. Hali qo'zi aka. Mana hali qo'zi aka, boqsalang до конца ketadi bu qo'chqorlar. Tarozini o'ynataveradigan qo'chqorlar bo'ladi bular. Bular gap narxida, Abdubanna. Aka narximi? Narx arzon bo'ladi, arzon bo'lar aka. Nechi puldan qilib beramiz? Soni aka 15 ta. Soni 15 ta. 15 tani bir joyga olaman degan obunachilarimiz aka. 6,5, 64, yo'q, 63, 62 dan berib aka hamma anaqa ko'rsin. 6 million 200 ming so'mdan hammasi bir joyga ketaveradi. Obunachilarimizga xayrini qilib beramizmi? Aka xudo xolasa har doim xayrni qilib beryapmiz, xayrni qilib beramiz ham. Keyin aytilgan narx ham bo'lmaydi, mayli 61 dan olishsa aka 15 tani. Abdubanna buni bo'larini bir joyga o'zingizga o'xshagan mard odam oldim uka deb telefon qilsa, necha puldan qilib beramiz? Aka bor bitta gap. 6 milliondan 15 tani. 6 milliondan tanlab olish kelishamiz. 15 tasi bir joyga ketaveradi, tanlab olish kelishadi. Akalar taroziga ham beramiz deyishyapti. Abdubanna taroziga necha puldan beramiz bularni? Taroziga aka 84 million tortib olishyapti. 84 ming. Akalar 6 milliondan optimalsini holatini 84 ming. 84 mingdan. Akalar tarozini ham o'ynataveradiganlari. Taroziga ham to'g'ri kelaveradi. Akalar bemalol telefon qilaverasizlar mana. Taroziga ham tortib berishaveradi. Bo'lmasa biz ikkinchi partiyani boshladik. Akalar mana ola ishqibozlariga mana qashqalaridan, olalaridan kelgan. Soni nechi bosh? Aka soni 60 ta bu qo'ydi. Aka mana ikkinchi partiyaga soni 60 ta. 65 ta. 65 ta soni. 65-si ham qo'shilsa. 65-si ham qashqa deyishyapti akalar. Mana qashqa qo'zini yaxshi ko'radiganlar. Mana ola pakkilardan kelgan ekan. Ola baxtam, bola baxtam degan joyi Mana bor. akalar. O'sha joyga aka. Qo'chqorni vahshiy dahshatlari kelgan ekan. Kelib ko'rishaveradi, qashqasi yo'q, tekin gapga tushadi aka. Mana qashqasi yo'g'i tekinga akalar. 65-chisini ham qashqa deyishyapti mana akalar. Mana qo'chqorni vahshiy udarlari kelgan mana akalar, soni ham cheklanmagan. U qo'ralarimiz ham to'la akalar. Bemalol telefon qilishlari mumkin. Bular yosh oyligi necha oylik, Abdubanna? Aka 11 oylikdan 12 oylik, 10 oylik atrofida. 11, 12, 10 oylik atrofida ekan. Bularni narxichi? Aka narxini hamma bir joyga olaman deganga. Optim bo'lsin, optim bo'lsin. 5 milliondan berdi, hammani bir joyga olaman. 65 tasini bir joyga 5 million so'mdan deyishyapti. Ichidan tanlab olishsa-chi? Tanlab olish kelishamiz. Raisasi bor. Abdubanna obunachilarimiz uchun ichidan 5 milliondan tanlab olsin. Optimiga ozgina xayrini qilib beramiz. Optimi ham bo'ldi. 5 million tanlab olish xohlaganni. Optimi mana 100 ming, 50 ming emas, 200 mingdan tushdim. Mana akalar 4 tanlab olsin. 4 million 800 ming so'mdan optimiga ketaveradi hammasi bir joyda. Ichidan 5 ta 10 ta tanlab olaman desangiz, 5 million so'mdan tanlab olaverasiz. Akalar, qo'chqorlar bayova yemini yeb turgan. Bozordan 500 ming, 400 ming arzon bo'ldi mana akalar. Soni cheklanmagan. Nechta постоянно qo'yib beradi sizda Abdumanna? Постоянно bu aka. Soni cheklanmagan akalar. Kelishaveradi. Mana hammasi qashqa. Bo'ylari 80 a? 80 plus aka. Bo'ylari 80 plus. Akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Pastda raqamlar qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.